Qayerdansiz? Toshkent qayerdan? Toshkent Erkindan. Andijon qayerdan? Izvoska. Izvoska. Yoki Tesla Toshkentga qoladi. Yoki Andijonga ketadi. Bu faqat Allohga. Endi ko'ramiz. Do'stlar, mana hozir bitta odam tanlash kerak. Nima qilasizlar? Donosga o'ynaymizmi yoki kimdir? Nima qilamiz? Aka tanlayursizlarmi? Aniqmi? Aniq, rozilar. Bo'ldi, faqat aka qaramaysiz. Umuman qarash yo'q. Aka yalavorda kerak. Kim oladi aka? Ichida turgan mana. Aylantiraman. Qaramaysiz. Ilojisi kurtkangizni yechib oling. Qo'lingiz hali qiynaldi. Hali qiynaldi. Iloji bo'lsa. Hop, yaxshi. Keyin buni yopishtirib qo'yamiz. O, bitta qadam qoldi. Bitta qadam. Shu bilan Tesla'ni g'olibini musiqani o'chirtiramiz. Aniqlaymiz. Tayyormisiz? Tayyor. Ha, eshinglar, o'tgan safar ham shuni aytmay qolganman. Qaranglar. Mana shu yerda qolgani yutadi. Lotatronning ichida qolgan raqam yutadi. Qolgani yutadi. O'tgan safar ham to'g'ri esdan chiqib qolgan ech. Mana hozir oldilar, o'sha odam chiqib ketadi. Qolgani yutadi. To'g'ri. Rozimisiz? Aka rozimisiz? Bo'ldi. Ketdi. Uf! Ketdi. Bitta aylantiramiz. Voy! Stop! Ketdi. Aka qaramaymiz. Ketdi. Nega qarab olasiz? Nega, nega? Hop, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Qarsi, qarsi! Tesla, Tesla, Tesla. Sog'ing kelingdi men Tesla. O'zingiz qarab oling. Aniqmi? Aniq. Chiqib ketdim faqat. Ben yuttum dediler, barca kol birbirine okşaydı mı diyeyim ben? Ha? Kani okşattılar, kol birbirine. Kani, kani koramız. Rastanam o zizi rakamiz kogene kerek mi? Kamerik. Ula, tabrik edin ya! Ne yapıyor, ne yapıyor? Yende, yende, yende karayız, stop. Hake, hake, tabrik edin. Kamerik düşürme, hake. Kamerik düşürsün yok ha? Hamas halol hakoni. Keyingi o'yinda kutamiz yana. Aka. Aka keling. Keling, pastga tushib olamiz. Musiqa o'chirib turamiz endi 1 daqiqa. Endi joyini so'rab olish kerak. Temir qizigan qiziq davom. Tesla yoki 2 xonali uy? Tesla. Yana bir marta so'rang. Eshituringlar, to'xtab turing. Yana bir marta so'rang. Tesla yoki 2 xonali uy? Tesla. Do'stlar, Tesla'ni tanladilar. Bo'lmasa, tabriklaymiz! Bolalar, meni bo'lib ketdingiz, bizni boringlar.